Max, yelkamni qashlab qo'y. E, qo'ling qani? Ya qo'l u urushda gangrena bo'lib, o'q tegib kesib tashlashgan. E, hozir qo'ling bor edi-yu. Yo, u protez edi u. Bu nima unda? Bu ham protez. Dunyo xaritasimi? Ha. Bu маленький qora nuqtani ko'ryapsizlarmi? Ana shuni. Qanaqasiga? Man dunyo xaritasini chizayotganda man Dajla va Firot oralig'ida yotuvdim. Qo'shib chizib ketishganman. E, xo'p, nimaga qora? Загар olib yotuvdim-da. E, bor. Ishonmadim. Man buni ko'k fanta emas. Menga qara. Pasportni ustidan surishtir. Na o'zingdan qarindoshing haqida ma'lumot bor. To'g'risini ayt, kimsan? Man sizlarga мировой haqiqatni aytish vaqti keldi. Man инопланетян man. Kim? Man? E, bor. Ishonma, ishonma. Nima degani инопланета? Jodu kinosini ko'rganmisan? Ha, ko'k kichkinami? Ha, to'g'ri, u payt sal bo'yim kichkinaroq edi, hozir katta bo'ldim-da. Bang.